Assalomu alaykum, YouTube ishqibozlari. Mana Qumtevadagi magazinimiz, 148-do'kon. Bu metrajxonamiz Qumteva bozorida. Ikkilik, ikki yarimlik, 280lik, uchlik, uch yarimlik, 370lik, to'rtlik razmerlarimizdan bor. Mana bu ikkinchi do'konimiz. Buni готовый gilamlar. Mana готовый gilamlar. Uchlik, uch yarimlik, to'rtlik, to'rt yarimlik razmerlar hammasidan bor. Качество, dizayn, 100% yangilik gilamlar. Do'konimiz yonida полный metrajlar, дорожка lar. 80likdan tortib ikkiligacha. To'g'ri, полный 100% российский paloslar. Xohlagan razmeringizdan, xohlagan rangingizdan, xohlagan качество sidan hammasidan bor. Mebellarimiz ham serob. Mana Qumtevada ham uchinchi do'konimiz. 450-do'kon. Ham gilomlar, дорожка lar xohlagan качество ngizda, xohlagan turingizda bor. Ichki ko'rinish. 582. Gilomlar. Bunisi to'rtinchi do'konimiz. Xohlagan качество ngizda, xohlagan turingizda gilomlar. Metraj deysizmi, дорожка deysizmi, готовый gilomlar. Endi uchlik, uch yarimlik, to'rtlik, to'rt yarimlik, beshlik razmerlargacha bor. Bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. Murojaat uchun telefonlarimiz 91 650 19 64. Sog' salomat bo'linglar.